العلم يحفظ في الهيجاء حامله، والله يرفعه وحيا وقرآنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. الله سبحانه وتعالى دمنا السرب هدايا درس مزد دوام الترامز. خب كينجي مسألة kimgaki agar ixtiyor shart qilinsa-da falahu an yafsaxa fil mudda, u muddat ichida buni fasx qilishi mumkin. Ya'ni o'zi ixtiyor u zotdan shu uchun olingan emasmi? O'ylab ko'raman, agar bo'lmasa yoqmasa qaytarib beraman deb qilingan. O'sha bo'yicha ketyapti gap. Fa'in ajazahu bi g'ayri hadrati sohibihi jaza. Agarda sohibini, haligi sherigi bay qilgan odamni nima hazrat buni bilishsiz, hazratdan maqsad berdi hozir bo'lishi degani bilishi degani. Uni bilmasdan turib ijozat bersa ham ijozat bo'laveradi. Bu hech narsa yo'qotmaydi bu odam. Ya'ni ixtiyor olingan odam, ixtiyorni olgan odam bo'ldi, o'zimga xohladim deb ishlatib ketdi o'zi. Uni boya bilmaydi. Boya kutib turibdi. 3 kundan keyin qaytib kelib qolishi mumkin deb kutib o'tiradi. Ijozat bergan qachonlar o'ziniki qilib birovga sotib o'rganib kerak bo'lsa. Lekin bu bilmaydi, 3 kun kutib o'tiribdi. Nima yo'qotadi bu odam? Boya hech narsa yo'qotmaydi, faqatgina xayolida turadiki narsa qaytib kelib qolishi mumkin degan narsa xayolida turadi. Va in fasaha lam yajuz, agar fasq qilsa joiz emas, illa an yakuna al-akhar hadiran inda Abi Hanifa. Ikkinchisi hozir bo'lish kerak. Hozir bo'lish kerak degani bilish kerak degani. Ya'ni o'shandan hozir degan o'shandan boxabar bo'lish kerak. Chunki bu odam agar savdo fasq bo'lganligini bilsa, bilmasa bu odam zararlanib qoladi. Savdo fasq bo'lganligi, chunki masalan men boya bo'lsam, narsamni sotdim, siz ixtiyordasiz, o'sha ixtiyoringizdagi, sizni ixtiyoringizdagi narsa bo'lgandan keyin men bilmayman hali ijozat berdingizmi yo'qmi, siz uni fasq qilgansiz. Bu yo men olmayman bu narsani, kerak emas menga degansiz. O'shandan keyin endi narsa menga o'tib qoldimi? Men hali bilmayman uni. Menga o'tib qoldi, men bilmayman. Balkim masalan bir yilda bir marta bo'layotgan bozori bor uni, bir kun kecha uni. Men uni bilganimda edi o'sha bozorga chiqib uni sotib yuborardim. O'sha zararlanib qolamanda uni bilmagandan keyin uni zararlanib qolamanda, yoki bir haftada bir bo'ladi bozorlar odatda. Yana bir hafta ushlab o'tirishim kerak men uni. Agar kecha aytganingda edi bozorga olib chiqardim, sotib yuborardim deydi uni. Zararlanadi har qanday holatda. Shuning uchun bilish kerak deydi. Faqala Abu Yusuf yajuz. Abu Yusuf aytganki bo'laveradi degan, bu Shofiyning ham gapi shu, bo'laveradi degan. Va shartu huwa al-ilm, ya'ni hadara degandan maqsad shart nima? Bilishi shart. Nima va inna makanna bi hadrat deb turib uni bilishdan kinoya qilib aytdi. Ya'ni illa an yahdura sohibuhu degani illa an ya'lam degan ma'noda. Lahu Abu Hanifa vajhi annahu musallatun ala al-fasxi. Yo, la Abu Yusuf lahu degan Abu Yusuf. Abu Yusuf nima dedi? Bo'laveradi dedi. Bo'laveradi. Nima uchun bo'laveradi deyapti? Annahu musallatun alal fasxi min jihati sohibihi. Bu sohibi tarafdan fasx qilishga o'zi hukmron qilingan, ya'ni xohlasang buzvaraver degan deyilgan unga. Ya'ni ixtiyor bo'lganda men sotuvchiman, siz oluvchisiz. Sizda ixtiyor bo'lgandan keyin sizga musallat, ya'ni sizga shu sultasi berildiki, xohlasang buzaver deb berildi. Yana nima kerak endi menga bildirib? Shundoq ham o'zi siz o'z qilishingiz, vakolatingizda bo'lgan narsani qilib bildirishingiz menga shart emas. Shundoq ham siz o'zi nimangizda olgansiz uni. 3 kunlik sizda nima bor? Men o'shani bilishim kerak. Siz buzasizmi, buzmaysizmi? Men bilishim kerak uni. Ya'ni siz menga bildirishingiz shart emas. Fala yatawaqqafu ala ilmihi. Bu uni bilishiga to'xtab qolmaydi. Bilsa bilmasa bu odam buzaveradi. Kal ijoza, xuddiki ijoza berganiga o'xshash. Ijozatda ittifoq bo'ldi-ku, bilmasa ham bo'laveradi. Ijoza degani bo'ldi, narsa meniki bo'ldi desa, uni bildirish shart emas ekan. وَلِهَذَا لَا يُشْتَرَطُ رِضَاهُ. Shuning uchun ham uni rozichiligi shart qilinmaydi. Xuddiki vasora kal vakili bil bay'a. Xuddiki bayga vakil qilingan odamday. Bayga vakil qilingan odam bo'ldi, men vakolat vakil emasman bugundan boshlab deyish ham o'zining ixtiyorida. Agar xohlasa sotib yuborsa, buni ham uni bildirib o'tirishi shart emas, men sotib yubordim deydi, chunki vakil edim deydi. وَلَهُمَا Abu Hanifa bilan Imom Muhammadni vajhi. Ular nima dedi? Bildirish kerak. Buzsa bildirish kerak. Agar ijozat bo'lsa bildirish shart emas dedi. Lekin buzsa bildirish kerak. Annahu tasarrufun fi haqqil g'ayr.
bu boshqani haqida tasarruf qilish bo'lyapti, va huval aqd, ya'ni aqdni, aqd ikki kishining o'rtasida bo'lgan-ku, o'shani buzish bilan birovni haqqiga kiryapti bu odam. Demak, birovni haqqiga kiryaptimi, uni bildirib qo'yish kerak. Bilib qo'yginki, bugundan boshlab men yo'q, bu narsani men qaytarib berdim senga. Bu narsangni olib ketasanmi, nima qilsang-ku deydi. Vala ya'ro anil madarra, bunday bo'lgandan keyin zarardan xoli qolmaydi bu narsa, bilmasa agar. لأنه عساه يعتمد تمام البيع السابق فيتصرف فيه. Chunki bu odam balkim o'sha o'tgan bayni tamomiy tamom bo'ldi degan narsaga suyanarda, unda tasarruf qilar o'sha narsada. Ya'ni bu narsani pulini ishlatib olishi mumkin. Bo'ldi, sotdim, u nima ketdi deb jim bo'lib ketdi, 3 kun ixtiyor edi, 1 hafta o'tib ketdi jim. Ha bo'ldi, nima degani bu? Demak, u odam bo'ldi, rozi bo'ldi, u narsa bir narsa bo'lganda aytaydi dedi-da, pulini ishlatib yubordi. Keyin aytyapti, u narsang ko'chada yotibdi sen, deyapti odamlar. Olib ket, u men olgan yo'q edim, o'sha kun olib chiqib tashladim, deyapti mushtari. Kerak emas deb. O'sha aytami, voy deydi-da. Voy aytadi, nima menga bildirmading deydimi? Ana yo'q, men senga nima bildirishim kerak, o'zing bil. Desa narsani orqasidan sotgan odam ixtiyor bo'lsa, o'sha doim o'shani muroqoba qilib yurish kerak emas-ku. Zararlanib qoladi xullas. Zararlanib qoladi-da. Bunda tasarruf qilish mumkin degani, ishlatib yuborish mumkin, pulini ishlatib yuborish mumkin. فتلزمه غرامة القيمة بالهلاك وشنده هلاك بلن نما قيمته نما غرامته لازم بقلاده فيما إذا كان الخيار للبيع اگر باي خيار باي جابو كان سرعته ده اگر ده اختيار باي ده كده بوسه ده بزدم ده سه بزغان لگن ايت مسه مشتري بولده بزغان لگن ايت ماده بمينه كي بولده دب تروب اشتت ورسه ونه اشتت ورسه كين سين اشتت ورده ايمه ومين خشل لأينه ودم ونن desa u saman bilan beradimi yoki halok bo'lishi qiymat bilan bo'ladimi? Bay buzilgandan keyin nima bilan bo'ladi? Qiymat bilan bo'ladi. U qiymat ikki barobar qilib to'lash kerak qoladi ba'zi holatda. Arzon sotgan narsasini ham. Avla yatlubu li sil'atihi mushtariyan fima idza kana al-khiyaru lil mushtari. Yoki bo'lmasa ixtiyor mushtariyniki bo'lgan nimada faraz bilan qarasak, o'shanda mushtari sil'asini nima qilar la yatlubu li nimasiga o'zining sil'asiga mushtari izlamay qo'yadi bu odam. Boya sotildi bo'ldi ketdi deydida jim yura, boy aytganimizdek bozor kunlari o'tib ketib qoladi. Hada na udarar, bu zarar turi bu. Bular hammasi zarar. Shuning uchun ham uni bilishiga to'xtalinadi. Fa tawaqqafu ala ilmihi. U bilishga ikki tomon kim bo'lsa ham ixtiyor kimda bo'lsa narigi tarafga bildirish kerak va xuddiki bu vakilni nima qilgan azlga o'xshaydi. Azlul vakilda masalan muvakkil vakil qilsa, keyin aytsaki bo'ldi bu kundan boshlab vakil emas desa, u bechara bozorlarda yuribdi, u narsasini sotaman deb. U vakil emas deb qo'ydida, keyin yurib-yurib qiynalib bir klient topib yo sotib uni qilsa, hali ham yuribsanmi, qachonlasang bo'shatib yubordim desa. U aytadimi, nima shuni aytmaysan, shuni shuncha kundan beri hali bu yuribman issiqda. Deydimi? Zararlanadi bu odam. O'sha uchun vakilni azl qildimi, aytish kerak. Sen bugundan boshlab meni vakilim emassan, bo'ldi, chiqding vakolatdan. Deyish kerak. Bo'lmasa zararlanib qoladi u odam. Yoki bo'lmasa uni sotib yuboradidan keyin bunga to'la berish kerak bo'ladi keyin. Vakolat anosi bilan sotib yuboradidan keyin, "Ne sotding?" desa, "Vakil dedim-ku, sen qachonlar bo'shatib yubordim men. Men bilganim yo'q-ku" deydi. Wala naqulu innahu musallat. Keyin Abu Yusuf gapiga javob beryapmiz endi. U musallat men sohibi dedi-ku. Sohibi tarafidan u musallat. U musallat demaymiz. Kayfa yuqalu zalik, qanaqa musallat deyiladi? Uni sohibini o'zi fasxga ega bo'la olmaydi-yu. Wala tasdita fi ghayri ma yamlikuhu al-musallit. Musallitni o'zi molik bo'lmaydigan narsasidan boshqasida tasdit yo'q. Ya'ni faqidu shay ila yu'tihi degandaydi. O'zini o'zi musallat, o'zida bir saltanat bo'lmagan odam qanday qilib birovga saltanatni beradi? Faqidu shay ila yu'tihi degani shu o'zi. Bir narsa yo'q bo'lgandan keyin yo'q narsani qayerdan beradi odam? Masalan, ilmi yo'q odam ilm bera olmaydi. Puli yo'q odam ehson qila olmaydi. O'shanday bu saltanat yo'q odam qanday birovga beradi? Ammo buni hammasi hozir nimadan keyin, muddatdan keyingi narsani bildirishmi? Yo'q, muddatdan. Yo'q, muddatda ichida ijozani bildirish yoki fasxni bildirish. Agarda muddat o'tib ketib qolsa, unda fasx qilmasa bo'ldi deganda, bay lozim bo'ladi. Ichida fasx qilgan. Aha. Ichida fasx qilgan bildirish keyin bo'lyapti. Ha. Keyin bo'lyapti. O'tib ketdi, muddat o'tib ketdi. Gap shunda. Lekin masalan, 3 kun xiyor olgan bo'lsa, birinchi kuni buzdi-yu, 3-chi kuni kelib bildiryapti. Muddat tugamasdan. Ammo bo'lmasa kerak.
Unda muammo bo'lmasa kerak, to'g'ri. Boshdan bosh o'sha paytda ham bo'lsa bo'ladi. To'g'ri, to'g'ri. O'sha paytda aynan o'sha bildirgan paytda buzishiga ham haqqi bordi uni. Hozir buzganimda nima deyding deydi-da. Nima kecha aytmading desa, hozir buzganimda nima deyding deydi. Bo'lmasa hozir buzdim ana deydi. Ana hozir buzdim deydi. Unda nima qila olmaydi? Muammo o'sha muddat o'tib ketgandan keyin bu tasarruf qovaradi bu deyapti-ku. O'shanda bilinadi, to'g'ri. Walau kana fasaqa fi hali g'aybati sohibihi. Agarda sohibini g'oyib bo'lgan holatida fasq qilsa, agar sohibi g'oyib bo'lgan holatda fasq qilganda edi va balagahu fil mudda, muddati ichida unga yetib borganda edi xabar. Tammal fasq li husulil ilmi bihi. Uni bilganligi uchun fasq nima tamomiy bo'lardi. Walau balagahu ba'da mudiyil mudda, agar muddat o'tib bo'lgandan keyin yetib borsa, tammal aqdu bi mudiyil mudda qabla al fasq. Fasqdan oldin muddat o'tganligi bilan aqd tamomiy bo'lardi. Ya'ni walau kana, bu o'sha Abu Hanifa bilan Imom Muhammadni Abu Yusufga berayotgan javobida aytayaptiki, walau kana fasaqa fi hali g'aybati sohibihi, agar sohibini yo'q bo'lgan holatida uni fasq qilganda edi. Sohibi boy yoki mushtari? Kim haligi fasq qilish qiluvchining narigi tarafi sohib deyiladi endi. Ixtiyor kimda bo'lsa ham. Hozir masalan aytaylik, ixtiyor mushtarida bo'lsa, sohibi boya, boya ketgan bir joyga. O'sha paytda bu fasq qilganda edi va balagahu fil mudda, shu muddat ichida unga yetib borganda edi. Ha, yetib borsa fasq tamomiy bo'ladi ilm bo'lganligi uchun unda u bilan. Ya'ni bular o'zi bildirish shart deyapti-ku. Agar muddatni ichida yetib borsa, hozir bildirmagan bilan lekin muddatni ichida yetib boryapti. Yusuf aytganlardek. Yetib boryapti-da, o'shani ichida bo'lyapti, bu tamom bo'ldi. Ish bitdi. Agarda unga muddat o'tgandan keyin yetib borganda edi, muddat o'tib valav balagahu ba'da mudiyil mudda, agar muddat o'tgandan keyin yetib borsa, aqd tamom bo'ladi fasxdan oldin muddat o'tib bo'lishi bilan. Bo'ldi, endi buzganing bo'lmaydi deyiladi. Buzganing bo'lmaydi, chunki xabar menga endi yetib keldi deyiladi. Masalan, u buzgan, muddat ichida buzgan, xabari bir haftadan keyin menga yetib kelyapti. Bir haftadan keyin yetib kelayotgan bo'lsa, demak, u hali menga xabar yetib kelmadimi? Demak, u buzganni hisob ko'tmay turibdi. Buzganni hisob ko'tmay turgandan keyin muddat o'tishi bilan nima bo'ldi? Bay tamom bo'ldi. Lozim bo'ldi, tamom bo'ldi. Aqd tamomiy bo'ldi, endi buza olmaydi uni. Illoki iqola bilan buzsa bo'ladi. Uchun men rozi bo'lishim kerak, ya'ni boya bo'lsa boya rozi bo'lish kerak. Shunday, bu o'sha Abu Hanifa bilan Imom Muhammadni nimasi bu? Gaplarni o'sha davomi bu. Qala va idza mata man lahul khiyaru batala khiyaruhu. Agarda xiyori bor bo'lgan odam o'lsa, uni xiyori botil bo'ladi. Agar xiyori bor bo'lgan odam o'lsa, xiyori botil bo'ladi, chunki uni haqqi edi-da u. Bo'ldi, ketdi degani, u varislariga bu haq ko'chib o'tmaydi. Ya'ni xiyor haqqi varislarga ko'chib o'tmaydi. Shofiy aytadiki, undan meros olinadi, ko'chib o'tadi bu. Chunki u bayda sobit bo'lgan lozim haq. Fayajri fihil irs, demak unda meros joriy bo'ladi deydi. Xuddiki xiyorul aybga o'xshash, xiyor tayinga o'xshagan. Xiyorul ayb ham, xiyor tayin ham xuddi shunday narsa. Xiyorul aybda, xiyor tayinda ko'chib o'tadi. Masalan, merosxo'rga o'tgandan keyin merosxo'r uni ayb bilan olib berishi mumkin. Yoki tayin uchun olgan bo'lsa, tayin qilib bittasini olib qo'yganini olib berishi mumkin. Bu narsa uni haqqi uni. O'shanday xiyor shart ham xuddi shunday deyapti. Tushunarlimi? Xiyor g'ayb, xiyor tayin tushundingmi? Masalan, suratini. Walana annal xiyara laysa illa mashiatan va irodatan. Biz vajihimiz shuki, xiyor faqatgina mashia va irodadan iborat. Xiyor degani bir xohish va iroda. Va u uni intiqoli tasavvur qilinmaydi. Uni xohishni nimasi o'zi aslida xohlovchida bo'ladi. Al irodatu fil murid deganday iroda qiluvchining o'zida bo'ladi-da, undan boshqaga ko'chib o'tmaydi u. Val irsu fima yaqbalul intiqol. Irs intiqolni qabul qilayotgan narsalarda bo'ladi meros. Bi xilofi xiyoril ayb. Xiyoril ayb boshqacha. Li'annal muvarrisa istahaqqal mabi'a saliman. Chunki muvarris o'zi aslida o'lgan odam bay qilgan paytda mabi'aga salomat holatda haqli bo'ludi. Xuddi shunday voris ham o'shanday bo'lishi kerak. Demak, u varisga ko'chib o'tgandan keyin bu salomat bo'lish haqqi ko'chib o'tadi. Narsani salomat turishi haqqi varisga ko'chib o'tadi. Ammo nafsul xiyor la yuras, ammo xiyorni o'zi bo'layotgan bo'lsa, xiyorni o'zi merosga o'tmaydi. Ammo xiyor tayin bo'lsa, yasbutu lil varis ibtidaan,
o'zi aslida voris uchun ibtidaan o'zi sobit bo'ladi. Nima uchun? Lixtilati milkihi bi milkil g'ayr. Uni milki boshqani milkiga aralashib ketgani uchun. Chunki unga merosga 3 ta narsa qoldi. 3 ta narsadan bittasini tanlab olish kerak bu odam. Demak, ikkitasi u boyaniki olib borib berish kerak. Unday bo'lgandan keyin tayin o'zi-o'zidan o'tib qoladi. La an yuvarrasal xiyar. Xiyar bu merosga o'tishi degani emas bu. Ya'ni xiyor merosga o'tganligidan bo'lmayapti bu. O'zi tayin qilish, birovda haqqi bunga milkiga aralashib ketib qoldi. O'shanday bo'lgandan keyin birovda haqqini ajratib berish kerak-ku bu. O'sha uchun tayin bunga o'tib qoladi. Shunday. Xo'p, masala suratini aytaylikmi? Misolchi, men sizdan bitta narsa sotib oldim. Men sizdan siz narsa sotib oldimda, o'sha narsada mabodo aybi chiqib qolsa, qaytarib berish haqqim bor-ku. Qaytarib berish haqqim bor. Hali aybi chiqqan yo'q bo'lib turgan holatda men vafot etsam. Bu narsa, men sotib olgan narsa meni merosxo'rimga o'tsa. Merosxo'rimga o'tgandan keyin merosxo'rni oldida ayb chiqib qolsa, otam mana uni sotib oluvdi deb turib, sotgan odamga boramimi yo'qmi? Boradi, haqqi. Boradi-da, mana sotgan narsang aybi bor ekan, qaytarib olgin deydi. Xiyarul ayb shu. Va xiyar ta'yinda men sizdan ikkita narsa olyapman-da, bittasini ko'ray, qaysi to'g'ri bo'lsa, shuni bittasi olaman, bittasini olib kelib beraman dedim. Bo'pti deb ikkisini ber, bittasida bay bo'lgan, qaysisiniki bilmaymiz. Shu holatda sotib olgan odam vafot etib, haligi ikkita narsa nimaga o'tsa, merosxo'rga, merosxo'rni milkida o'z-o'zidan birovni milki kirib qoldi-da bittasi, birovniki olib borib berish kerak. Shuning uchun u tayin o'z-o'zidan unga sobit bo'lib qoladi. Bu xiyor o'tdi degani emas bu. Ammo xiyorni o'zi bu iroda va mashiadan iborat narsa, bu la yaqbalu intiqol deyapti. Bu intiqolni qabul qilmaydi. Intiqolni qabul qilmaydi, bo'ldi, o'zi muvarris o'lishi bilan bu huquqlar o'lib ketadi deydi. Qala va man ishtara shay'an va sharata al-khiyara li ghayrihi. Kimki bir narsani sotib olsa-da, xiyorni boshqasiga shart qilsa. Boshqasiga shart qilsa, masalan, sendan narsani olyapman, buni ixtiyor otamda. Agar otam bir narsa desa, olib kelib berishim mumkin. Dedi-da, masalan, otasiga ixtiyorni berib, bu oldi. Xo'p, ayyuhuma ajaza jaza. Qaysisi ijozat bersa joiz bo'laveradi. Ya'ni men ijozat bersam ham bo'ldi, xohladim shuni desam ham bo'laveradi. Yoki haliga men ixtiyorni unga bergan odamim bo'pti mayli ko'ndik bizniki desa shu bilan bo'lib ketaveradi. Va ayyuhuma naqada intaqad. Qaysisi buzsa buzilib ketaveradi. Unisi buzsa ham, bunisi buzsa ham. Buni aslisi shuki annashtirotal xiyor li g'ayrihi jaizun istihsanan. O'zi xiyorni o'zidan boshqaga sotuvchi yoki oluvchi ikkosidan qaysi bo'lsa ham boshqaga nima qilish shart qo'yish bu joizdir istihsanan. Istihsonan joiz bu. Qiyosda bo'lmaydi, chunki qo'l qo'lni taniydi. Sen kimsa, u odam kim deydi. Bay qiluvchi mushtari boshqa odamda, ixtiyor boshqa odamda bo'lsa. Bu Zufarni so'zi shu. Zufar aytganki, joiz bo'lmaydi deb. Chunki xiyor, liannal xiyor min mawajibil aqdi va ahkamihi. Bu nimani? Aqdni mawajiblardan. Ya'ni aqddan keyin chiqqan natijalardan u. Mujabul aqd deydiku, aqddan kelib chiqqan ahkom. O'sha ahkomlardan. فلا يجوز اشتراطه لغيره uni boshqasiga shart qilishi joiz emas. Xuddiki masalan pulni mushtaridan boshqasiga shart qilsa. Men sizdan narsani sotib olyapman-da, pulini palonchi beradi deyapman. Sharti shu. Pulini palonchadan olasiz. Bu qanaqa bay bo'ladi bu? Bu joiz emas narsa bu. Hali bizdagi qo'l qo'lni taniydi degan gap o'zi shunga nima bo'ladi? Haqiqatan sen bilan men bay qilyapmizmi? Boshqa odam aralashtirma berga deyiladi. ولنا ان الخيار لغير العاقد لا يثبت الا بطريق النيابه عن العاقد biz dalilimiz shuki bo'ladi deganimiz ya'ni Zufar aytdi bo'lmaydi dedi qiyosda oldida u kishi biz bo'ladi deganimiz annal khiyara li ghayri al aqid aqd qiluvchidan boshqasiga xiyor bo'lishi bu sobit bo'lmaydi illa aqid tarafidan niyobat yo'li bilan bo'ladi ya'ni aqid tarafidan niyobat bilan bo'ladi aqid uning ya'ni tarafidan degani aqd qiluvchini o'zi bo'ldi palonchi odam men ixtiyor qiladi degani men aqd qiluvchi bo'lsam men tarafimdan noyib bo'lyapti-da bo'ldi mana u men noyibim bo'ladi deb men uni qo'yyapman shu mansabga fa yuqaddarul xiyoru lahu iqtizoan iqtizoan xiyor unga bo'ladi o'zi aslida demak men o'zimni xiyorimni mana uga beryapman degani bu iqtizoan ixtiyor menda deganida o'zi aslida ya'ni men o'zimnikini bunga berganim ikkomiz bitta odam bo'ldik degani summa yuj'alu huwa na'iban anhu keyin uni o'zi undan noyib qilinadi tashihan li tasarrufihi uni tasarrufini
to'g'irlash uchun haligi oqilni tasarrufini, oqil oqil odam, boliq odam, o'sha odamni tasarrufini to'g'irlash uchun avval unga berib, uni mendan noyib qilib, keyin meni o'zim undan noyib bo'lib, ikkovimiz ham qaysi birimiz buzsak buzilaveradi, qaysi birimiz xo'p desak xo'p bo'lib ketaveradi deyiladi. Mana shu paytda yakunu likulli wahid minhum al-khiyar. Ulardan har biri uchun ixtiyor bo'lib qoladi. Noyib uchun ham yoki noyib qilib qo'ygan asl odam uchun ham fayuhuma ajaza jaza va yuhuma naqadan taqad. Qaysisi ijozat bersa joiz bo'lib ketaveradi, qaysisi buzsa buzib ketaveradi. Tushunarli bu, ha? Walau ajaza ahaduhuma wa fasakha al-akhar yu'tabaru sabiq. Agar bittasi ijozat berib, ikkinchisi buzsa, unda sobiq e'tibor qilinadi. Qaysisi sobiq bo'lsa, o'sha e'tibor qilinadi. Ya'ni bitta qaysisi bittasi ijozat beryapti, ikkinchisi buzsa, demak, oldingisi bo'ladi. Li wujudihi fi zamanin la yuzahimuhu fihi ghayruhu. Boshqasi unda muzohamat qilmaydigan zamonda vujud, ya'ni vujudga kelganligi uchun. Ya'ni boshqasi unga hech kim bunga muzohamat qila olmaydigan joyda bo'ldi bu ish. Walau kharajal kalamani minhumma ma'an, agar ikkala kalom uni ikkosidan birga chiqsa chiqqanda edi, yu'tabaru tasarruful aqid fi riwaya, bir rivoyatda aqidni tasarrufi e'tiborga olinadi degan, aqidni tasarrufi va tasarruful fasixi fi ukhra, boshqa rivoyatda fasixni, fasq qiluvchini nimasi tasarrufi e'tiborga olinadi degan. Chunki fasq qiluvchiniki kuchlik deyiladi-da. Vajhul avval, birinchisi tasarrufi aqid bo'ladi degani, anna tasarruful aqid aqwa, aqd qiluvchini tasarrufi kuchli, chunki noyib viloyatni undan oldi. U o'zi kim? U o'zi men qo'ygan odam u. Uni men qo'yganman deyiladi-da bunday qaraganda. Yo'q, u odam ijozat berib ketdi. Men borib bussam, u ijozat beryapti. Men bussam, u ijozat beryapti. Sen o'zi kimsan? Men qo'ygan odamman. Bugundan boshlab bilaman, ketding, bo'shading sen. Deyishim mumkin-ku, men qo'yganman uni. O'shanday bo'lgandan keyin aqd qiluvchi bu yerda asl kuchliga o'xshaydi-da. Xuddi qozi bilan xalifa kelib qolsa-da, qozi bir narsa desa, xalifa bir narsa desa. Xalifa nima deydi unga? Bor damingda deydimi qoziga? O'shanday, chunki qozini kim qo'ygan? Xalifa qo'ygan uni. Shunga o'xshab ketadi bu yer. Xo'p. Bu birinchisini vajhi. Ikkinchisini vajhi, ikkinchisi nima dedik? Fasq qiluvchiniki kuchli bo'ladi. Chunki fasq qilishlik buzish kuchli bo'ladi tuzishdan. Siz buzsangiz, men siz tuzsangiz, men buzib tashlasam kimniki kuchli ko'rinadi? Buzish osonroq deyapti. Tuzish qiyin-da. Buzib tashlaveradi ham. U tuzish uchun yana bitta oqit olib kelish kerak, yana shartlash kerak deydi. Qaysi tomondan qarasangiz kuchli ko'rinadi. Annal fasxa aqwa li'anna al-mujaza yalhaquhu al-fasx, chunki ijozat berilgan odamga narsaga fasx keladi va al-mafsuxu, ya'ni ijozat berilgan narsaga fasx qabul qiladi u. Unga masalan, men ijozatman shu narsaga desam, ijozat berilgan narsani buzish mumkin, lekin buzgan narsani tuzib bo'lmaydi deyapdi. Buzilgan narsa val-mafsux la talhaquhu al-ijaza, buzilgan narsaga ijoza kelmaydi. Bu tomondan qarasangiz fasq kuchli degani. Valamma malaka kullu wahid minhum at-tasarruf, endi ularda har biri tasarrufga ega bo'lgandan keyin biz tasarrufni holini rojih qildik. Ya'ni qaysini holati kuchli bo'lsa shu. Ba'zan oqitni holati kuchli ko'rinyapti, bu ham qiyil. Bir qarasak fasiqni nimasi kuchli ko'rinyapti. Va qil al-awwal qawlu Muhammad. Yana aytilganki, birinchisi Muhammad so'zi, ya'ni kimni gapiga? Oqitni gapiga. Ikkinchisi Abu Yusufning gapi. Vastukhrija zalika mimma idza ba'al vakilu min rajulin wal muwakkil min ghayrihi ma'an. Bu tahrij qilingan, bu masala chiqarilgan nimadan? Mimma idza ba'al vakil min rajul. Vakil bir kishiga sotsa, muwakkil bo'lsa boshqasiga sotsa, billa sotsa ikkisi. Billa sotib qo'ysa, masalan men mashinamni sotishga sizni vakil qiluvdim. Mashinamni soting dedim, keyin siz mashinani sotishga klient izlab ketuvdingiz, menga ham bitta klient kelib qoldi. Mashinangiz bo'ldi dedimda, u bilan savdolashib bo'luvdik, o'sha payt siz ham bitta bilan savdolashgansiz. Siz ham bitta bilan mashinani bittaga sotgansiz, men boshqaga sotyapman. Qaysimizni bayimiz o'tadi? O'zi aslida nima edi? Val ibratul bis sabiq. Qaysi birinchi bo'lgan bo'lsa, sizni soat nechida sotuvdingiz dedim. 11 da, men 10 da sotuvdim. Ha, demak meniki o'tib ketdi. Agar 10 da sotuv, men ham 10 da sotuvdim. Ikkovimiz birga sotibmiz ekan. Desak, ana endi men asilman, muvakkil. Siz meni vakilimsiz. Imom Muhammad aytadiki, vakillik, muvakkillik o'tadi deyapti. Yoki ba'zilar aytadiki,
yoki vakil, yo vakillikka o'tadi. U maxsus shu uchun qilingan odam u. Bo'lmasa zararlanib qoladi u odam. Mana shundan chiqardi va deydi muvakkil min g'ayri himan fa Muhammad ya'tabiru fihi tasarruf al-muvakkil. Muvakkilni tasarrufini Muhammad e'tiborga oladi. Shuning ham oqid deb kishi e'tiborga olyapti. Abu Yusuf bo'lsa ya'tabiru ma ikkosi ham e'tiborga oladi. Ya'ni qanday bo'ladi? Ikkosi ham e'tiborga olinsa, bu yana ham qiyosliroq, ya'ni bu gap. Ikkosini ham e'tiborga olsak bo'ldi, ikkolaringni bir vaqtda sotdinglarmi? Haligi olgan klientlarga aytaman, mana shu mashin ikkolaring o'rtalaringda. Yarim pulini sen ber, yarim pulini men sen berasan, o'rtalaringda sherikchilik kelib bitta mashin bo'ldi ikkolaringga. Agar kim aytsa-ki, bittasi menga sherik kerak emas desa, bo'l tashlab ketdi bo'lmasa deyiladi. Uni aytsa menga sherik kerak emas deb tashlab ketdi bo'lmasa deyiladi, bunga xolis bo'lib qolaveradi. Endi bu ham bir ichi birishdi yo'li. Ya'ni qiyosliroq lekin bu. Hozir hech kimda haqqi, ya'ni kuymaydi bunda. Hech kimda haqqi kuymaydi, hammasini kelishtirgan bo'ladi. Qala man ba'a abdayni bi 1000 dirham ala annahu bil khiyari fi ahadihima 3 ayyam. Kimki agar ikkita qulni 1000 dirhamga sotsa, 1000 dirhamga ikkita qul sotyapti-da, shu shart bilanki ala annahu bil khiyar fi ahadihima, bittasida 3 kun ixtiyordaman dedi. Bittasi ya'ni mutlaq bo'ldi, bittasi ixtiyor bilan bo'ldi. Fal bay'u fasid, bay' fasid bo'ladi. Va in ba'a kullu wahid minhuma bi 500. Agar har birini 500-500 dan sotsa, ala annahu bil khiyar fi ahadihima bi aynihi, bittasida aynan bittasida ixtiyordaman desa, bu bay joiz bo'ladi. Masala demak 4 ta vajihga ko'ra bo'ladi. Tushunarliga masalan surati 2 ta qulni sotyapman bitta savdoda. Bittasida birinchisida aytdimki, mana 2 ta qulni sotyapman 1000 so'mga, 2000 so'm. 500-500 emas. Ikkinchi suratimiz 500-500 ajratdik. Birinchi suratda iko bir joyga 1000 so'm, balkim bittasi 600, bittasi 400 dir, bittasi 700, bittasi 300 dir. Uni aytilmayapti. Iko bir joyga 1000 so'm, lekin manosida meni ixtiyorim bor deyapman. Bittasi yoki bittasida, manosida demadim, bittasida meni ixtiyorim bor desam, ya'ni la bi aynihi bo'ldi-da bu. O'shanday bo'lsa bu fasx bo'ladi. Bu chunki majhul. Ya'ni bu yerda haliki hozir qaysini olgani, qaysida ixtiyor bor ekan bo'lganligini bilmaydi, mushtari ham bilmaydi, boya uni aytmagan. O'shanday bo'layotgan bo'lsa, agar mushtarida ixtiyor bo'lsa, boya bilmaydi uni. Qaysini sotganligini o'zi ham bilmaydi. O'shaning uchun bu yerda majhul bo'lganligi uchun bu mojaroga olib keladi deyiladi. Ikkinchi surati bu 500, bu 500. Ikkosi ham 500. Va aynan bittasida ixtiyor, manosi 500, manosi 500. Va men manosida ixtiyorimman deb aynan aytyapman. Yoki manosida deb turib, bunisini aytyapman. Demak, bittasida muayyan bo'ldimi? Bo'ldi. Aynan u mushtari biladiki, ha, manosi 500, narigisi o'sha 500 ligi yoki bittasi 600, bittasi 400 bo'lsa, masalan 400 ligida ixtiyori bor yoki 600 ligida ixtiyori bor, ma'lum narsa. Bunda bay bo'ladi. Masala 4 vajihlik bo'ladi. Birinchisi alla yufassila zaman, pulni tafsil qilmaydi. Ya'ni ikko bir joyga 1000 so'm deydi. Mana 500, mana 500, mana 600, mana 400 demaydi-da, bittada. Pulni tafsilotini aytmaydi, va la yu'ayyinu allazi fihi al-khiyar, unda xiyor yo'qligini. Bu hozirgi masalamizda birinchi aytganimizda bu. Xiyor bo'lgan joyni ham tayin qilmadi, pulni ham tafsil qilmadi, va huval vajhul avval fil kitob, mana kitobdagi birinchi vajih bu. Qudurini. Ikkalasidan birini tanlayman dedi va ikkosi bittada 1000 so'm. Pul ham tafsil qilinmadi va nima ham anima qilma, ixtiyor berilgan ham. Va fasaduhu li jahalati thaman wal mabi'. Uni fasodi saman va mabi'ni majhul bo'lgani uchun. Buni fasodi shu uchun. Lianna allazi fihi al-khiyaru kal khariji an al-aqd. Chunki unda ixtiyor bo'lgan bo'gani hozir qaysida ixtiyor bo'lsa, o'sha ixtiyor bo'gani aqddan chiqqanga o'xshaydi. Xuddi ikkita quldan bittasi ixtiyor bor degan aqdga kirmadi u. Idil aqdu ma'al khiyar la yanaqidu fi haqqi al-hukm. Chunki xiyor bilan birga bo'lgan aqd bu hukm haqida bog'lanmaydi. Hali hukm bayni hukmlari chiqmaydi-da buning orqasidan. Shuning uchun bu narsada bo'lmaydi. Fa baqiya dakhilu fihi ahaduhuma. Unga kirgani bittasi bo'lib qoldi. Va huwa g'ayru ma'lum. U ma'lum emas. Ya'ni bittasi kirdi, u qaysi kirgani bilib bo'lmaydi. Bu birinchisi endi. Ikkinchi vajhi an yufassila saman, pulni tafsil aytyapti. Mana o'si 500, mana o'si 500 yoki mana o'si 600, mana o'si 400 deb aytyapti va unda ixtiyor borini tayin qilyapti. Va men qaysisida ixtiyorliman? Masalan, mana o'si 600, mana o'si 400, men 600 ligida ixtiyorliman. Desa, ya'ni ham pul tafsiloti bo'ldi, ham ixtiyor berilganda tayini bo'ldi.
va hul mazkuru saniyan fil kitobi, kitobda ikkinchi aytilgani hozirgi masalamizda. Va innama jaz bu bo'lgani chunki sotilingan narsa ma'lum, saman ma'lum va aqdni qabul qilish fillazi fihil xiyor, unda ixtiyor bor bo'lgan narsada aqdni qabul qilish o'shanda bo'ldi. Va inkana shartol qodil aqdi fil axir, agar u ikkinchisida aqdni bog'lanishiga shart bo'lsa ham, valakin hada g'ayru mufsid lil aqd, chunki bu lekin bu narsa aqdni buzadigan emas. Nima uchun? Likaunihi mahallan lil bay', ya'ni fil jumla bayga mahal u, nima bo'lsa ham u hozir bay uni unda o'tmay turgan bilan, lekin bu o'tmay turgan narsani qabul qilish shart bo'lyapti mana uni o'tish uchun. Agar o'shanday bo'lsa ham, lekin bunaqangi narsalar aqdni buzmaydi. Xuddiki masalan mahal bo'lgani uchun bayga deyapti, kama ida ishtam jamaa bayna qinnin va mudabbar, qin bilan mudabbarni o'rtasini jamlab sotsa jamla o'zi asli mudabbar sotish mumkin emas. Mudabbar qulni bizni mazhabda sotish mumkin emas, hanafiy mazhabda mudabbar qul sotilmaydi. Lekin fil jumla qulku, qul bo'lgandan keyin mahallil bay' u aslida. Aslida mahallil bay' bo'lgandan keyin, shuning uchun ham boshqa masalan Imom Ahmad mazhabida qarzdor bo'lsa nimasi sotib yuborsa bo'ladi, shundan boshqa moli bo'lmasa sotib yuboradi sayyida uni. Agar o'shanday bo'layotgan bo'lsa fil mahal, ya'ni fil jumla u mabiy' u sotsa bo'layotgan narsa. Lekin hozir sotib bo'lmaydi. O'sha narsa bilan qiyin bilan ikkosini qo'shganda qo'shib sotsa qiyinda bay bo'laveradi. Chunki mana bu narsa fil jumla mahal bo'lgandan keyin bayni buzmaydi. Hozirga aytganimizda mana bu bilan mana bu ikkosini sotyapmiz. Bu bittamiz ixtiyor bor, bunisida ixtiyor yo'q, mutlaq bu. Demak, bunda bay hukmi bog'lanadi. Buni bog'lanishi uchun mana uni qabul qilish kerak. Mana uni qabul qil. Bunday narsa bayni buzmaydi deyapmiz hozir aytganimizdek. Qiyin bilan mudabbarni bir-biriga qo'shib sotganga o'xshaydi. Wassalisu an yufassila wala yu'ayyin. Uchinchisi tafsil qiladi-yu tayin qilmaydi. Ya'ni qanday bo'ladi bu? Tafsil qilish, tayin qilmaslik qanday bo'ladi? Abbos? Tafsil qilishda men ixtiyor qaysida? Bittasida ixtiyorlaman deydi. Qaysida bo'lsa ham bittasida men ixtiyorlaman aytib qo'yib qolishim mumkin deydi. Mana bu bo'lmaydi bu dedik. Chunki majhul bu. To'rtinchisi an yu'ayyina wala yufassil, tayin qiladi da tafsil qilmaydi, aksi. Ya'ni mana uda ixtiyorlaman deydi, lekin ikkosi mingsim deydi. Ya'ni pulni tafsilotini aytmaydi, lekin mana uda ixtiyorlaman deydi. Ana shunda fal aqdu fasidun fil wajhayn. Ikkala vajhda ham 3 bilan 4 ta hozir aqd fosid bo'ldi, immali jahalatil mabi'i, yo mabi'ni majhul bo'lgani uchun yoki bo'lmasa samanda majhul bo'lgani uchun. Vallohu a'lam.